Bu yigit dunyodagi eng qimmat sartarosh sanaladi. Soch olish 15 ming dollargacha turadi. Narxi unchalik arzon emas, lekin ko'plab boylar va mashhurlar uni ko'rish uchun navbatga turishadi. Hatto bir yil oldin uchrashuvga yozilganlar ham bor. U odatda odamning yuzi va bosh shakliga qarab soch turmagini ishlab chiqadi. Bitta mijozga xizmat ko'rsatish uchun unga 3 kungacha vaqt ketadi. Soch kesish uchun unga kelgan har bir kishi juda mamnun, chunki har bir soch turmagi ular uchun maxsus tanlangan. Uning xizmati ham yuqori darajada va u yuqori sifatli va juda qimmat sochni parvarish qilish vositalaridan foydalanadi. Boy mijozlarning xavfsizligi va maxfiyligini ta'minlash uchun u o'z mijozlarini hashamatli mashinalarda olib kelish va olib ketish xizmatini ham taqdim etadi. Ular har bir mijozga ehtiyotkorlik bilan xizmat qiladi va u uchun eng yaxshisini tanlaydi. Shunday qilib, yuqori narxlarga qaramay, ko'plab Gollivud yulduzlari va boy odamlar sochlarini kesish uchun unga boradilar. Ushbu videoni hali ham 13 ming so'mga achinib sochini olib yurgan tanishingizga yuborib qo'ying. Zora shu videodan so'ng o'zini ko'proq sevib, o'zi uchun yanada ko'proq pul sarflasa. Sartarosh do'stlarimiz, siz esa qo'rqmasdan qadringizni ko'proq baholang.